Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Dilisa Jaloliddinov o'zi kanali. Bugungi videoda biz Antonio Ryudigerni, ya'ni o'zimni kumirimni full holatiga yetkazamiz jigarlar. Xo'p, Antonio Ryudigerni nega men kumirim deb atayman? Chunki bu futboldagi eng zo'r futbolchi demayman, lekin o'z vaqtida 2024-yilda liseda ham 84 kartada edi. Eng yaxshi himoyachilardan biri edi, liseda ham, hayotda ham. O'sha vaqtdagi Ryudiger o'zimni o'yin uslubim ham ancha o'xshab ketadi shu futbolchiga. O'zim ham futbollarda, himoyada, markazda, qanotroqda har xil himoya pozitsiyasida o'ynayman va yugurishlar, raqiblar ustidan biroz kulish, mazax qilishlar ancha o'xshaydi. Xo'p jigarlar, biz Antonio Ryudigerni kuchaytirishni boshlaymiz. Hozirda 82 darajada Ryudiger. Mana bu yerda akkauntni, jonlarini to'ldirib olamiz futbolchilarni. Ryudiger 82 darajada hozirda va takling darajasi, ya'ni to'pni olib qo'yish darajasi 88. Oldin bilasiz, u Ryudigerning o'zi 84 darajada edi va taklingi 91, 92 darajaga ham ko'tarilgandi adashmasam. Va o'sha vaqtda Ryudigerdan 5 ta 100 chiqqan. Hozir umuman iloji yo'q. Taklingni 95lar qilib qo'ysak, bu ideal kuchaytirgan bo'lamiz. Tepadan 4 ta 100 chiqarishimiz aniq va tepadan 4 ta 100 chiqarishni boshlab olamiz. Xo'sh, bizda STR darajasi birinchi menimcha 100 bo'ladi. Tezligi ham ancha yaxshi. 84 vaqtida TLS 25 ning boshlarida Ryudigerning tezligi 88-89 darajada edi. Hozirda mana 84 darajagacha tushib qolibdi va biz Ryudigerni birin-ketinlikda kuchaytirishlarimiz bilan kuchaytirib olamiz. Va keyinchalik Ryudiger menimcha pasayib ketadi, chunki yaqinda Real Madriddan ham ketishi mumkin. Bir mavsum yana yozgacha shartnomasi bor. Yozga erkin agent bo'lganda menimcha yoki arablarga yoki Bundesliga yoki APLning kuchsizroq jamoasiga o'tib ketadi. Xo'p, Antonio Ryudiger ancha yaxshi holatda kuchaytirishimiz kerak. Biz fitness darajalarida hozir ko'rib turganingizdek STR darajasi 96, speed 90 bo'lmoqda. Jigarlar, sizlarga shu vaqtning o'zida Ryudiger kuchayotganda bir ma'lumotni aytib o'taman jigarlar. Men Telegram kanalimda bir so'rovnoma tashlaganman, ya'ni yangi yilgacha, ya'ni 1-yanvar kunigacha YouTube'da hozircha 800 tacha bo'lib qoldim. 1000 ta bo'ladigan bo'lsam 3 kun yoki 4 kun vaqtimiz qoldi bizda. 1000 ta bo'ladigan bo'lsam 1-yanvar sanasigacha mana shu o'zim kuchaytirayotgan akkauntni tekinga obunachilarimdan biriga berib yuboraman. Albatta Telegram kanalimda bo'ladi bu holat. Shu sababli Telegram kanalimga ham o'tib qo'yishni tavsiya beraman hammangizga. Telegram kanalim silkasi kommentariyada va video opisaniyasida bo'ladi. Xo'p, Ryudigerni kuchaytirishga qaytib olamiz. Va bizda rekord tezlikka tushmoqda. Keyingi kuchaytirish yana tezlik va STR darajasi, ya'ni to'pni olib qo'yish, to'g'riroq bosh bilan o'ynash darajalari birinchi 100 chiqadi. 97 ga 97 bo'lmoqda hozir 2 daraja. Va tezlanish va chidamliligi juda past holatda. Asta-sekin uni ham kuchaytirib olamiz. Ryudiger hozircha mana teng yarim holatda kuchaydi va 88 darajagacha erishdi. Tezligi 99 bo'lmoqda. STR va birinchi 100 chiqdi. Bu tezlikdan bo'ldi. Birinchi 100 va tezlanish ham mana 89 darajagacha erishdi. 90 ham bo'lib ketmoqda tezlanish. STR 99 va Ryudigerdan 2 ta 100 chiqarib oldik. Endi Tolga Fitnessdan menimcha 25 ta 27 tacha kuchaytirish bossak, yana Ryudiger full holatiga yetadi. To'g'ri, tepadan 4 ta 100 chiqadi. Bizda menimcha 15 tacha kuchaytirish ortib qoladi texnikadan. Albatta texnikadan nechta kuchaytirish bosganimizda ham birin-ketinlikda hisoblab olamiz. Mana shunday futbolchilarni full qilgan jarayonim, to'liqroq skrinshotlar, mayda holatlar ham Telegram kanalimda tashlab boriladi. Albatta shu sababdan Telegram kanalimga o'tib qo'yishingiz mumkin. Telegramda ko'rib turibsiz, hozirda lisada pushtrang kartali futbolchilar kelmoqda. Yashil kartali, to'g'rirog'i pushtrang kartali Rafinha va Alvarez kelib bo'ldi. Endi yashil kartali o'yinchilar kelmoqda va biz ularni ham
tanga olmos ko'p akkaunt topamiz va ularni qanday olish mumkin bo'lsa, shunday holatda olib videolar chiqaramiz albatta. Kontentdan to'xtamaymiz. Albatta barchasi sizlar uchun. Sizlar podeshkada bo'lib, like, komment va obunalar bo'lib qo'ysangiz bo'ldi. Xo'p, Ryudigerdan tepadan 400 chiqishiga biroz vaqt qoldi. 97 ga 99, 98 ga 99, 99lar birinchi 100 tezlanishdan va oxirgi 4-100 stamina darajasidan chiqmoqda. Mana Ryudigerdan 400 chiqarib oldik. Endi ko'proq taklingga kuchaytirib, mana bizda 354 ta kuchaytirgich bor ekan oqidan va mana shu yer. To'g'riroq bu fitness-ku. Hop, Ryudigerda 230 ta kuchaytirgichimiz bor ekan va mana shu 230 ta kuchaytirishimizdan nechta bosilar ekan ko'ramiz. Ketma-ket past darajalariga mana taklingga tushmoqda birinchi marotaba. Yana pastiga va endi taklingga tushdi ko'rib turganingizdek. Takling 91 bo'lmoqda. Yana taklingga 92 takling. Past 84. Takling 93, to'pni olib qo'yish 93 bo'lmoqda. Kontrol 76. Past 85 bo'lib ketdi. Kontrol 77. Va menimcha so'nggi kuchaytirgich bizda 78 bo'ldi kontrol. Zarbasiga birorta qo'shilmadi. Taklingga 5 tagina kuchaytirgich qo'shildi. Pastiga ham 5-6 ta kuchaytirgich qo'shildi. Shunday qilib 10-12 tacha kuchaytirish bilan Ryudigerni full qilib oldik. Video sizlarga yoqqan bo'lsa albatta like bosib, obuna tugmachasini bosib qo'yishni unutmang jigarlar. Hammangizga xayr, sog', salomat bo'ling.